Men O'zbekistonning do'stiman. U kungacha bilmadim qancha boyligi bor bu odamni. Keling, men bilan 3 mingdagi yuguringchi kim yutarkin? Lord Sheikh bilan turmush qurishni men o'zim tanlaganman. Prezident Mirziyoyev Britaniyaga kelishini xohlarmidingiz? Hojonaman. 2 bor haj, katta haj qildik. Iltimos, bizga jirkanch munosabatda bo'lmang. Hadid kameraning oldidan o'tavermang. ...77 yoshli Lord Muhammad Shayx va 32 yoshli Gulnora Murodova qurgan turmush Britan va O'zbek matbuoti hamda ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Lordlar palatasining millioner a'zosi va Samarqandlik talaba o'rtasidagi 45 yillik farq ba'zilarda shubha uyg'otgan. Ularga qaratilgan tana va ma'lumotlar juftlikni dilini og'ritmay qolmadi. Ular o'z hikoyalarini so'zlash uchun meni xonadonlariga taklif qilishdi. I was disappointed and to some extent shocked. Hafsalam pir bo'ldi. Bizning turmushimiz ortdan chiqqan salbiy xabarlardan shokka tushdim. Meni xafa qilgani rafiqam Gulixonim shafqatsiz va uyatsiz tanqidlar ostida qoldi. Men allaqachon birinchi rafiqamdan ajrashgandim, taloq qilgandim. Men martsipan shirinligini yaxshi ko'raman. Shu sabab Viktoriya ko'chasida bir nufuzli belga shokoladini sotadigan do'konni topdim. Gulixonim u yerda menejer ekan. U Londonda bakalavr diplomi uchun o'qiyotgandi va shu do'konda yarim stavka ishlayotgandi. U yerga borganimda Gulixonim bilan gaplashib qoldik va u menga O'zbekistonlik ekanini aytdi. Men unga O'zbekistonni yoqtirishim, tarixiga qiziqishimni aytdim. U Amir Temur, Ulug'bek, Ibn Sino, Imom Buxoriy, Al-Xorazmiy va Alisher Navoiydek buyuk shaxslarni dunyoga bergan. Gapimiz qizidi. Munosabatlarimiz iliqlashdi. Biz do'stona munosabatlarni boshladik. And I started a platonic relationship with Gulixonim. She did not realize or hadn't told. Men unga Lordlar palatasi a'zosi ekanim, tadbirkor ekanimni aytmagandim. U mening kimligim, boyligim va yo mavqeim uchun emas, qanday bo'lsam shundayligimcha qabul qilishini istaganman. Yaqindan tanishmagunimizcha bularni sir tutdim. So'ng turmush qurishga ahd qildik. We decided to get married. Gulixonim went to Samarkand and I went to Samarkand. And I met Gulixonim Samarqandga ketgach, men ham Samarqandga borib uning ota-onasi bilan uchrashdim va qizlarining qo'lini so'radim. So'ng musulmoncha nikoh marosimini o'tkazdik. Mana imom o'qigan nikohdan so'ng olingan surat. Of our nikah ceremony which was conducted by an imam. We then subsequently decided to have a registry wedding and we did this. So'ngra biz 2018 yil noyabrida qonuniy registratsiyadan o'tdik. To'y marosimini o'tkazdik. Bu juda baxtli kun bo'ldi biz uchun. Lekin afsus, bu baxtga qisman qora dog' tushdi. Gulixonimga qaratilgan uyatsiz, berahim so'zlar shunday qildi. All this vicious, obscene language which has been used against Gulixonim. I am a friend of Uzbekistan. Men O'zbekistonning do'stiman. O'zbekistonda 4 marta bo'ldimmi? I have prepared reports about Uzbekistan. I have met your leader. O'zbekiston haqida hisobotlar yozganman. O'zbek davlat rahbarlari bilan uchrashganman. O'zbekistondagi vaziyatni yaxshilash bo'yicha tavsiyanomalar yozganman. Lady Gul, aytingchi, sizni eng ko'p xafa qilgan narsa nima bo'ldi? Mana shu matbuotda chiqayotgan xabarlarda, maqolalarda sizga eng qattiq ta'sir qilgan narsa nima bo'ldi? Eng qattiq ta'sir qilgan narsa bu meni ota-onamdan gapirishlari. Mana ota-onamni birda ayblari yo'q. Men nima qilgan bo'lsam, o'zim uchun qilgan. Bu hayotni Lord Sheikh bilan turmush qurishni men o'zim tanlaganman. Bu mening hayotim. Hech kimning haqqi yo'q. Mani to'xtatishga.
kimga turmushga chiqishim, kim bilan yashash, bu mani shaxsiy hayotim. Ammo ota-onam orqasidan gapirish bu man deb o'ylayman, bu noto'g'ri. Bu har bir insonni ota-onasi o'ziga nima deydi? Qadrli har bir inson o'z ota-onasini sevadi. Men deb o'ylayman, har bitta ota-ona xohlaydi o'z bolalarining baxtini ko'rish. Mani ota-onam masalan xursand aytadilarki, sen xursand bo'lsang men ham xursand. Seni baxting bu meni baxtim. Men baxtliman. Meni nima deydim? Shunaqa yaxshi inson bilan turmush qurganimdan juda ham men baxtliman. Lekin mana bu qanday desam, o'zimizni xalqimizni men faqat shu hurmat qilib muomalali yaxshi insonlar deb ko'rganman, hurmat qilganman. Lekin men bildimki, mana shu yangiliklardan keyin shu bizlardan ham bor ekan shunaqa odamlar. Vaqtlarini internetga o'tkazib, yomon gaplar yozib, men haqimda, ota-onam haqida. Nima deyman men? Shu insof bersin odamlarga. Men deb o'ylayman, bu islomiy emas. Bizlar O'zbekiston musulmon davlat bizlar. Qanday desam, boshqalarga hurmat bilan gapirish, intizom degan narsa bor bizda. Hurmat degan narsa bor. Ammo bunaqa narsani men ko'rmadim bir xil odamlardan. Payg'ambarimiz aytganlarki, yashash uslubimni meros qoldiraman ummamga, islom ummasiga. Bu degani har bir musulmon shunga rioya qilish kerak. Agar u musulmon bo'lsa. Masalan, payg'ambarimizni xotinlari bo'lgan, bir nechta xotinlari bo'lgan. Oxirgisi bu Aisha radhiyallohu anha, o'zlaridan ancha yosh bo'lgan. Ammo men Imom al-Buxoriy hadislaridan o'qiyman. Shu yerda aytib o'tganlar, keyin kitoblar yozishgan imomlar hattoblar Aisha radhiyallohu anha haqlarida, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam haqlarida uni o'qisangiz o'zingiz bilasiz qanaqa muhabbat bo'lgan bir-birlarining o'rtasida muhabbat, hurmat, izzat. U paytlar hech kimga hech nima gapirmagan. Lord Shayx Britaniya parlamentining ikkinchi palatasi sanalmish Lordlar palatasi a'zosi. U taniqli tadbirkor, xayriyachi va ikki tarixiy kitob muallifi ham. Lordning derazasidan Britaniya parlamenti ko'rinib turadi. Now what we have here, we have the River Thames. Bu Temza daryosi. Uning sathi kuniga 2 marta ko'tariladi va 2 marta pasayadi. Hozir qarasangiz, suv ko'tarilyapti. It's now the water is rising. So it's a fascinating place to live in. Bu yashash uchun ajoyib joy. Menga daryo bo'yida yashash yoqadi, bilasizmi nega? Chunki daryo to'xtamay oqadi. Mening miyam ham to'xtamay ishlaydi. A lady Guli sometimes Gulixonim ba'zida ko'p o'ylaysiz deydi. Ha, hamisha o'ylayman. Bu daryo mening o'ylarim kabi to'xtamay oqadi. Lord Shayxni chuqur o'yda qoldirib, Lady Gulini suhbatga tortaman. Lady Guli, aytingchi, mana siz mana bunday libosdasiz. Bilishimcha bu islomiy libos, shundaymi? Nima uchun aynan bunday ko'rinishdasiz? Nima uchun bu libosni tanlagansiz? Chunki men hajga borib kelganimizdan keyin ikki marta hajga bordik.
Undan keyin bilasiz hajga borib kelgandan keyin katta hajga nima? Hoji onaman. Ha, ikki bor haj katta haj qildik. Lord Sheikh bilan birga. Oyim ham ketganda haj qilish uchun oilamiz hojilar bizlar. Hojilar, hojalar, sayyid bizlar qonimizda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nimalari bor. Qonimizda shunga yaxshi ko'raman shunda nima deydi? Ko'chaga chiqsangiz ham yuraveramiz. Udobni, ha, udobni i nima deydi? Nima turmaydi-da, nima deydi? Turmaydi, havo o'tkazadi, qulay. Qayerdan oldingiz buni? Bu Arabistondan, Saudiya Arabistondan olganman bularni. Bularni. Buni o'zimiz O'zbekistonda qo'lda tikilgan atlasdan menga yarashadi. Menda bor-da baribir arab qoni. Va har doim hijobda yurasiz endi? Ha, nasib bo'lsa inshaalloh hijobda yuraman. Shunaqa niyat qilganman. Agar boshidan niyat qilgandim, hajga borsam, hajdan keyin hijobga kiraman deb. Chunki bu o'zim uchun, o'zim va Alloh uchun bu yerda hech qanaqa nima yo'q, hech kim meni majburlagani yo'q. Men masalan nima deydi? Modern zamonaviy musulmon qiziman, ayolman. Nima deydi? Dunyo qarashim hozirgi 21 asrga mos, ammo dinimga mustahkamman. 5 mahal namoz o'qiyman. Lekin hozir mana har xil narsalar yozilyapti, deyapmiz. Yana shu savolga qaytsam, siz haqingizda har xil tanqidiy maqolalar chiqyapti yoki odamlar qandaydir sharhlar yozishyapti ijtimoiy tarmoqlarda. Aytishyaptiki, bu yoshi katta lordga puli uchun tekkan yoki uni mavqei uchun tekkan, statusi uchun tekkan deydi. Shunga nima deysiz siz? Masalan, to'g'risini aytsam, agar men birinchi marta Lord Sheikhni uchratganimda lordliklarni bilmagandim. Politikda, politik bo'lganlarni bilmaganman, senatda, House of Lords'da. Umuman bu odam haqida men uncha nimam yo'q edi, informatsiyam yo'q edi. Kelishib ketgan nima deydi, maqola bu O'zbekiston haqida. Mana nima qildi? Juda ham nima deydi, ko'p narsani biladigan inson. И мен ам шунақа, мен тарихни яхши кўраман, кўп мавзуни яхши кўраман, гапиришдан, бутун дунё ҳақида. И бизлар келишиб кетдик, дўстона, нима дедим, мулоқотда. Кейин айтдиларки, мен Ўзбекистонга ҳам бормоқчиман. Мен дедим, марҳамат, бизни нима деди, эшигимиз очиқ. Бизлар меҳмондўст давлат бизлар. Келмоқчи бўлсангиз, бир оғиз гапингиз hammasi bo'ladi. Keyinchalik nima deydim? Bildim. Keyin men sanam bir-birimizga o'rganib qoldik. Keyin nima deydi? Bu odamni ko'rmasam siqiladigan bo'laverdim-da. Keyinroq lordman deb o'zlarini nima qilib, biznes kartalarini menga berdilar. Men juda ham prostoy insonman. Oddiy qizman. Yuragim ham, o'zim ham oddiy qiz. Shunaqa men o'sganman. Men uchun hamma bir xil. Nima, malika, amir, sulton, lord, hamma men uchun bir xil. Shoh ham, gado ham menga bir xil. Men dedim, ha, yaxshi, nima g'ururlanaman lordliklaridan. Biznesmen, doktor nimalari bor, titullari bor. Masalan, nimalari haqida kelsak, boyliklari haqida men to'g'risini aytsam, u kungacha bilmadim qancha boyligi bor bu odamda. Chunki meni o'zimga yarasha uzun boyligim bor. Lord Sheikhni o'zlariga yarasha o'z boyliklari bor. Men umrimda masalan shu odamni 8 yil bilaman. Biron marta bir so'm so'ragan emasman-da, masalan. Men hammasiga o'zim erishgan. Nima qilgan bo'lsam, o'zim erishgan. Ota-onamni duolari. Men ham bu davlatga kelganimda student bo'lib kelganman. Hammasini boshidan boshlaganman. Qiynalganman, o'qiganman, ishlaganman. O'zim uchun haqqo halol topganman.
Bugunda Lady Guli o'zbek hunarmandlari mahsulotlarini dunyoga olib chiqish biznesi va nogironlarga xayriya bilan mashg'ul ekanini aytadi. Ammo Lordni o'zbek ovqatlari bilan siylash ham uning asosiy mashg'ulotlaridan. U juda yaxshi oshpaz. Osh, somsa qiladi. Somsalaringizni yaxshi ko'raman. Katta-katta somsalar. Osh ham juda mazali. Bu uyda boshqa lordlarga xos xizmatkorlarni ko'rmadim. Shok de Mirziyoyev is a good man. He's bringing in many reforms. Shavkat Mirziyoyev yaxshi odam. U ko'plab islohotlar, ko'p o'zgarishlarni tatbiq qilyapti. Lekin o'zbeklar marhum prezident Karimovdan tamal toshini qo'ygani uchun minnatdor bo'lishlari kerak. Prezident Mirziyoyev ichki islohotlardan tashqari Markaziy Osiyoda tinchlikni targ'ib qilish, turli millatlar o'rtasidagi uyg'unlikni o'rnatish bo'yicha faol ishlayapti. U tojik prezidenti bilan suv, chegara bo'yicha munosabatlarni yaxshilagani bunga bir misol. Nima yetishmayapti? Yana nimalar qilinishi kerak? I think the important thing which I have said is that the institutions in Uzbekistan's O'zbekiston davlatchilik institutlarini mustahkamlash kerak. Adliya tizimi, politsiya tizimi, matbuot. Aynan shu sohalarda Britaniya yordam berishi mumkin. Men Britaniya va O'zbekiston orasida madaniy aloqalar ham rivojlanishi uchun ishlayman. Prezident Mirziyoyev Britaniyaga kelishini xohlarmidingiz? Shuni hukumatdan so'raysizmi? At the moment we are so busy with Brexit. In fact, I received this request from the foreign minister of Uzbekistan when I saw Ha, bo'lishi kerak. Lekin hozir biz Brexit bilan juda bandmiz. Oxirgi marta O'zbekiston tashqi ishlar vaziri bilan ko'rishganimda shunday iltimosni oldim. Ammo hozirgi kun bu masalani ko'tarish uchun ma'qul emas. Brexit hammaning o'y fikrini egallagan. Lekin biroz vaziyat tinchisa, biz albatta O'zbekiston prezidenti Britaniyaga kelib bosh vazir bilan uchrashishga harakat qilamiz. Britaniya O'zbekistonga qiziqadi, chunki siz Markaziy Osiyoda aholisi eng katta mamlakatsiz. Tarixingiz boy hamda millatlararo garmoniya mavjud. Siz hukumatdagi konservatorlar partiyasi a'zosisiz, ammo bu partiya tarixda ko'p marta islamofobiya va irqchilikda ayblangan. Enoh Paulning mashhur irqchi nutqidan tortib, Margaret Thatcherning aytganlari hammaga ma'lum. Yaqinda esa sobiq tashqi ishlar vaziri Boris Johnsonning islomiy libos haqida so'zlari sizni g'azablantirdi. Shunday ekan, musulmon konservator lord bo'lish qanday o'zi? Men ishonamanki, nimanidir o'zgartirish uchun o'sha guruhning ichiga kirish kerak. Hozirda konservatorlar partiyasi muayyan qonun-qoidalarni qabul qildi. Agar ular buzilsa, tergov o'tkaziladi va chora ko'riladi. Boris Johnson bilan mojaro bo'ldi va men juda qarshi chiqdim. Boshimni kundaga qo'ydim. Qilgan ishim uchun nafrat to'la xatlar ostida qolib ketdim. Men hamma totuvlikda yashasin deyman. Lekin sizning yaqin do'stingiz Baronessa Varsi konservatorlarning islomga yov qarashi butun partiyani zaharlayapti deya hukumatdagi lavozimidan iste'fo berdi. Siz qo'shilasizmi partiya zaharlanganiga? Yo'q. Agar biror muammo bo'lsa, chetdan tosh otmasdan qo'lni shimarib shu muammoni hal qilaylik. Biron tashkilot g'oyalarini o'zgartirish uchun shu tashkilot a'zosi bo'lib olish kerak. Men shuni qilyapman. Partiyaning raisi bilan islamofobiya borasida yig'inlar o'tkazdim. Bu mavzu debatga qo'yildi. Maxsus qo'mita ham tashkil etilishini so'radim. Mana hozir ichki ishlar vazirimiz musulmon. Balki u joy bo'shaganda konservatorlar partiyasi liderligiga o'z nomzodini qo'yar. Tereza May keyingi saylovda qatnashmasligini aytdi. Demak, musulmon vazir o'z nomzodini qo'yishi mumkin. Lord Shayx Britaniyada musulmonlar huquqlariga bog'liq mojarolar orqali tanilgan. Lekin uyda u qanday? Lord Shayx bilan kelisha olmaydigan nuqtalaringiz ham bormi? Qaysidir masala ustida? To'g'risini aytsam, bo'lib turadi. Nimada, nima deydi? Er-xotin o'rtasida
bo'ladi, lekin to'g'risini aytsam, sizlar bu Allohchi shunaqa insonki, senga to'g'ri kelyaptimi, senga yoqyaptimi? Bo'ldi. Men sen aslan nimadan dam olishga borsak, sen ko'r, sen o'zing tanla, senga yoqsa bo'ldi, men kelaman. Kelishmovchiliklar to'g'risini aytsam redka. Докладной yozganlarida men yordam beraman. Bir xil vaqti bo'ladi, eshitolmayman so'zni. Boshqatdan ayting desam, nimaga eshitolmayapsan? Men yani aytayapman-ku, balaroq ayting desam, ki balaroq shunga salgina nima bo'lishi mumkin. Atak unday olib qaraganda bizlar urushmaymiz. Unaqa nimamiz yo'q. Harakat qilamiz. Ya'ni Lord sifatida bular yozayotgan hisobotlarni bular aytib turadilar, siz yozasiz-a? Masalan, O'zbekiston Thank you very much. O'zbekistonda nima 3 ta doklad yozgan bo'lsalar, menda maslahat so'raydilar. Men o'shiga maslahat beraman. Ya'ni siyosiy faoliyatga ham siz kiryapsiz endi. Endi qaysa bu yo'ldoshim siyosatchi bo'lgandan keyin baribir nima deydi maslahatlashadilar men bilan. Men bilan maslahat. Bu tonni Lorshex Samarqandga qo'limni so'rab kelganlarida odamlar savol qilishgan. Bu Samarqandda agar nima deydi kuyov kelsa Kiydiriladi. Bu hurmat i nima ramzi deyishadi-yu, sultonlar, nimalar, amirlar o'tgan shuni kiyib. Bu kabuta lorsha. Bu ananamiz. Ananamiz lorsha. Amir Timurga o'xshab, buni men kiyaman deb faqat maqtanadilar. Yarashdi, muborak bo'lsin. Looks very good on you. I look like Amir Temur. Amir Temurga o'xshab qoldim. I want my sword. Qilichimni beringlar. I want my sword. Have you seen anything like it before? This is beautiful. There's a lot of gold. Bu juda go'zal. Uning otasi menga taqdim qildi. Shuningdek, anavi Amir Temur gilamini ham berishdi. That carpet of Amir Temur. They like Gulixonim's father. Gulixonimning otasi men Amir Temurning hayotidan qanchalar ilhomlanganimni biladi. Biz unashtirilganimizda u kishi mana shu Amir Temur aks etgan gilamni biz uchun atayin to'qittirdi. Biz uni yotoqxonamizga osganmiz. He arranged for this carpet to be made specially for us. Man who is half citizen of Uzbekistan. Mana bu Amir Temur. Men esa yarim o'zbekistonlikman. Men O'zbekistonni, uning xalqini juda yaxshi ko'raman. Shunday ekan, iltimos, bizga mehr ko'rsating. Don't be horrible to us. Just treat us as I treat the people of Uzbekistan. Yomonlik qilmang. Men O'zbekistonga qanday qarasam, siz ham menga shunday qarang. Men O'zbekistonning do'stiman. Shunday ekan, siz ham menga mehribon rafiqam Gulixonimga ham do'st bo'ling. Bunga sazovormiz deb o'ylaymiz. That we should be treated fairly.